Assalomu alaykum qadrli ota-onalar. Barchangizga yaxshi yangilik. Dunyodagi eng yaxshi sarmoya bu farzandingiz ta'lim va tarbiyasi uchun qilingan sarmoyadir. Bizda zamonaviy va siz uchun barcha qulayliklarni o'z ichiga olgan maktabgacha ta'lim muassasasi o'z faoliyatini boshladi. Qishda issiq, yozda salqin bo'lgan tabiiy mo'tadil haroratni ta'minlab beruvchi ushbu bog'chamizda professionallar tomonidan tayyorlangan metodlar asosida tarbiyaviy darslar, rus tili, ingliz tili, mental arifmetikasi, raqs kabi ko'plab to'garaklar mavjud. Jahon standartlari darajasiga intilayotgan bog'chamizga marhamat. Manzil: Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani, Polatchi mahallasi Tutzor ko'chasi 4-uy. Mashhurbek Kichkintoy nomli maktabgacha ta'lim muassasasi. Mo'ljal: Katta bozor yarmarka ro'parasi. Telefonlarimiz 99 kodi bilan 290-60-10, 255-60-49. Qabul soni cheklangan.